Ayol jamiyat gultoji, bog'liq ko'zgusi, millat tarbiyachisi. U bugun nafaqat oila bekasi, balki har bir sohada o'z o'rniga ega fidoi xodim. Bugungi kunda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatdagi mavqeini yanada mustahkamlashga katta e'tibor qaratilyapti. Bu borada qator ustuvor vazifalar belgilangan. Ayni daqiqalarda muxbirimiz Nozgul Rustamova Samarqandlik yosh olimaning ilmiy izlanishlari haqida jonli efirda ma'lumot berish uchun shay turibdi. Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat. Prezidentimiz aytgandek, ham oila, ham farzand tarbiyasi bilan shug'ullanish bilan birga o'qish, ish va tadbirkorlikni olib borish katta matonat talab etadi. Ana shunday matonat bilan faoliyat yuritayotgan Samarqand Davlat Universiteti kimyo fakulteti o'qituvchisi Gavhar Narmayeva 2021 yilda kimyo fanlari bo'yicha falsafa doktori dissertatsiyasini himoya qildi. Shuningdek, hamkorlikda O'zbekiston Respublikasining patent olindi. Batafsil ma'lumotlarni Gavhar Narmayevaning o'zidan eshitamiz. Marhamat, foydali model mohiyati hamda bugungi kundagi ilmiy izlanishlaringiz haqida to'xtalsangiz. Oqova suvlardagi og'ir metal ionlari va farmatsevtik preparatlardagi vitaminlarning miqdorini monitoring qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu boisdan o'tgan 3 yil mobaynida men modifikatsiyalangan uglerodli elektrodlar ishtirokida anorganik va organik moddalar analizi mavzusida tadqiqotlar olib bordim. Ilmiy izlanishlarim natijasida voltamperometrik analiz uchun yangi elektrod yaratildi va ushbu elektrod uchun patent olindi. Olingan patent asosida ushbu elektrod og'ir metal oqova suvlardagi og'ir metal ionlari va farmatsevtik preparatlardagi B2, B6 va C vitaminini aniqlashga apropatsiya qilindi. Hozirda ustozlarimiz bilan birgalikda mana shu tadqiqotlarimizni davom ettirmoqdamiz. Ayni vaqtda laboratoriyada xingidron elektrodi ishtirokida ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Adabiyotlardan ma'lumki, xingidron elektrodining qo'llanishi faqat potensiometrik titrlash bilan chegaralanadi. Bizning kelajakdagi maqsadimiz ushbu elektrodni bir qancha farmatsevtik preparatlarda organik moddalar analizida qo'llashdan iborat hisoblanadi. Maqsadimiz mana shu fakultetimizni va yurtimizdagi ilm uchun rahmat. Albatta, ilmiy tadqiqot natijalari 11 7 xalqaro hamda 4 respublika ilmiy amaliy konferensiyalarida taqdim etildi. Studiya, rahmat.